Assalomu alaykum, efirda vaziyat 24. Dastlab qisqacha tanishing. Bugun dasturimizda sayyor sudda bir guruh mahkumlarning jazosi yengilrog'iga almashtirildi. 1 million 400 ming so'mga sotilayotgan 5 dona gugut qutisiga joylangan marixuananing savdosiga chek qo'yildi. Spirtli ichimlik sabab ota o'z o'g'lining qotiliga aylandi. Blogger shaxsiy manfaatini ko'zlab bozor rahbariyatidan 1 million so'm talab qildi. Yo'l harakati qoidalariga zid ravishda harakatlangan TikTokchilar jazolandi. Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, probatsiya va jazoni ijro etish bo'limi hamda jinoyat ishlari bo'yicha Nishon tuman sudi hamkorligida sayyor sud majlisi o'tkazildi. Unda o'z qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lgan bir guruh mahkumlarning jazosi yengilrog'iga almashtirildi. Hozir shu haqda. Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi probatsiya va jazoni ijro etish boshqarmasi 2-chi jazoni ijro etish koloniyasida ham yaqinda jinoyat ishlari bo'yicha Nishon tuman sudining sayyor sud majlisi bo'lib o'tdi. 6 nafar mahkumning jazosi yengilrog'i bilan almashtirilgan bo'lsa, 19 nafar mahkum qolgan jazo muddatini manzil koloniyalarda o'tashlari belgilandi. Bir nafar mahkum esa namunali xulqi va ishlab chiqarishdagi faolligi uchun jazodan muddatidan ilgari shartli ozod qilindi. Giyohvandlik asr vabosi. Ushbu illat domiga tushgan odamning tirik qolishi begumon. Shunga qaramasdan ajal urug'ini o'z vatandoshlariga ravo ko'rayotgan fuqarolar aniqlanmoqda. Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanida ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'linmasi tezkor vakillari tomonidan 1 million 400 ming so'mga sotilayotgan marixuana savdosiga chek qo'yildi. 2021-yilning 5-yanvar kuni Qarshi tumanida yashovchi fuqaro o'z boshqaruvidagi Nexia avtomashinasida G'uzor tumaniga yo'lovchi olib boradi. Yo'lovchilarni bekatga tushirgach, ovqatlanish uchun oshxonaga kiradi. Ana shunda uning asl maqsadi ayon bo'ladi. Ushbu shaxs tadbirga jalb etilgan xaridorga 5 dona gugurt qutisiga joylangan marixuanani 1 million 400 ming so'mga sotayotganda G'uzor tumani ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'linmasi tezkor vakillari tomonidan qo'lga olindi. Fidesini og'ayni menga giyohvand moddasi bo'lsa yordam qiling deganda bo'lmasa G'uzordan aynalib o'tib ketamandi. G'uzor tumaniga keldim. G'uzor tumanida kelganimda uni astanovkada ko'rib, astanovkada mindirganimda u man bir perla choy ichaydi, lava sentriga olib to'xtatdi. Lava sentriga o'tirganimda ishlar xodimlari keldi, man ishlashdi. Fuqaro boshqaruvidagi Nexia rusumidagi mashinasi ko'zdan kechirilganda old chap o'rindiqning tagidan yana 5 dona gugurt qutiga joylangan marixuana topildi. Zahri qotil shaydosidan olingan marixuananing umumiy miqdori 20.10 2 gram tosh bosdi. O'zgalar hayotini zaharlash evaziga momaygina pul topmoqchi bo'lgan shaxs adashganini bilib pushaymonda. Mavzudan uzoqlashmaymiz. Tadbir davomida yana bir og'ufurushning faoliyatiga chek qo'yildi. Tezkor tadbir davomida Qarshi shahrida yashovchi muqaddam sudlangan fuqaro 4 dona gugurt qutisiga qadoqlangan giyohvandlik moddasini 1 million 400 ming so'mga sotayotgan vaqtda ushlandi. Shuningdek, uning cho'ntaklari ko'zdan kechirilganda yon cho'ntagida 1 dona gugurt qutiga qadoqlangan marixuana o'simligi borligi ma'lum bo'ldi. Giyohvandlik moddasini olib kelib Farhod ismli shaxsga berdim. Keyin pulni oldim. Shu vaqtda meni ichki ishlar xodimlari qo'lga olishdi. Bundan ishimdan juda qattiq pushaymondaman. Undan olingan giyohvandlik moddasining jami miqdori 20.8 gram tosh bosdi. Jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tumani sudida ko'rib chiqilgan qotillik ishi hamyurtlarimizni yana bir karra ogohlikka chaqirsa ajab emas. Spirtli ichimlik ta'sirida ota o'z o'g'lining qotiliga aylangan. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Sudlanuvchi Xudoyarov 2020-yilning 12-oktyabr kuni soat 23:40larda o'z uyida mast holatda o'g'li Sheyx Xudoyarov bilan o'rtalarda kelib chiqqan oilaviy kelishmovchilik oqibatida Sheyx Xudoyarovni qasddan o'ldirishni maqsad qilib, uning uxlab yotganidan foydalangan holda uyida bo'lgan bolg'a bilan Sheyx Xudoyarovning bosh qismiga bir necha marotaba urib, qasddan o'ldirgan. Sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra, Sheyx Xudoyarovning o'limi bosh miya yumshoq pardasi ostida qon quyilishi va boshni chap chakka ensa, asosiy suyaklarni ko'plab maydalanib sinishi bilan boradigan bosh miya ochiq jarohatidan kelib chiqqanligi ko'rsatilgan.
Hudayarov Nizom Attakurovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97-chi moddasi 1-chi qismi bilan aybli deb topilsin. Hudayarovga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97-chi moddasi 1-chi qismi bilan 10 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tash belgilansin. Hudayarovga nisbatan qo'llanilgan qamoq ehtiyot chorasi aslicha qoldirilib, jazoni o'tash muddati 2020 yil 13 oktyabr kunidan hisoblansin. Me'yordan ortiq ichkilik har qanday insonni aqlidan ayiradi. Qilayotgan xatti-harakatini anglolmay qoladi. Buning natijasida jinoyat ko'chasiga kirib qolish hech gap emas. Jinoyatlar tahliliga nazar tashlansa, aynan ichkilik oqibatida sodir etilgan jinoyatlarning aksariyatida ayblanuvchi voqea paytida o'z xatti-harakatlarini bilmaydi. Ushbu ayanchli jinoyat ham o'z xatti-harakatlarini idora qila olmaslik oqibatida kelib chiqqanligi tilga olishimiz mumkin. Afsuski, oramizdagi ba'zi insonlar blogerlik nomi ostida jamiyatda belgilangan qoidalarni buzishga harakat qilishyapti. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Xorazm viloyat boshqarmasi bilan hamkorlikda tayyorlangan lavhamizda o'z manfaati yo'lida jinoiy harakatlar qilgan bloger haqida so'z boradi. Urganch shahrida yashovchi 23 yoshli yigit blogerman deb qo'lidagi uyali telefoni bilan Urganch markaziy dehqon bozoriga tashrif buyuradi. U bozordagi savdo rastalarini tadbirkor va fermerlarning savdo qilayotgan jarayonini tasvirga olib, bozor rahbariyati tomon yo'l oladi. Ushbu fuqaro dehqon bozori mas'ul xodimini go'yoki bozorda tartibsiz holat mavjudligi va savdo jarayoni aks etgan videoni tarqatib yuborish bilan qo'rqitadi. Shuningdek, ushbu video tasvirlarini ijtimoiy tarmoqlarga joylamaslik evaziga 1 million so'm pul talab qiladi. Mazkur noqonuniy harakat yuzasidan bozor xodimi departamentning Urganch shahar bo'limiga ariza bilan murojaat qildi. Ushbu ariza asosida o'tkazilgan tezkor tadbirda Urganch shahrida yashovchi fuqaro Urganch markaziy dehqon bozori aksiyadorlik jamiyati mas'ul xodimidan o'zini blogerman deb tanishtirib, uyali mobil telefoniga tasvirga olgan video tasvirlarini internet tarmog'iga joylashtirmaslik evaziga o'zi talab qilgan 1 million so'm pul mablag'larini tovlamachilik yo'li bilan olayotgan vaqtda departament xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-chi moddasi 1-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Jamiyatda ochiqlik va oshkoralikni ta'minlash borasida yaratilayotgan sharoitlardan o'z manfaati yo'lida foydalanishni reja qilgan. Tovlamachilik yo'li bilan blogerlik niqobi ostida osongina daromad topishga uringan yigit endi qilmishiga yarasha jazo oladi. Qarshi shahrida bir oy oldin o'g'rilik jinoyatini sodir etib sudlangan fuqaro endi oziq-ovqat do'konini tunadi. 5 million 700 ming so'mlik o'zganing mulkini o'margan bu shaxs ustidan tergov jarayoni ketmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Asli Samarqand viloyatining Urgut tumanida tug'ilgan fuqaro bundan bir oy oldin ko'p miqdordagi o'g'irlik jinoyatini sodir etgani uchun sudlangandi. Qarshi shahar Otchopar mahalla fuqarolar yig'inida yashab, jazoni o'tash davomida axloqan tuzalish o'rniga takroran o'g'irlik jinoyatiga qo'l urdi. Jumladan 2020 yil 24 noyabr kunidan 25 noyabr kuniga o'tar kechasi soat tungi 12:30 larda Qarshi shahar Otchopar mahallasi hududidagi viloyat bolalar shifoxonasi ro'parasida joylashgan oziq-ovqat savdo do'koni derazasini buzib, turli xildagi mahsulotlar, rangli kserokopiya apparati, turli tamaki mahsulotlari, yaxna ichimliklar, shampun va shunga o'xshash kundalik ehtiyoj mollarini o'g'irlab, voqea joyidan yashirilgan. Ularning jami qiymati 4 million 500 ming so'mni tashkil etadi. Ay o'g'limni qilgan ishlaridan afsusdaman. Ota-onalar yaxshi qaraylar bolalarga. Sizlardan iltimos. Biz mahalla, oila, maktab birgalikda hamkorlikda ishlamaganimiz sababli shu holat kelib chiqqan deb hisoblayman. Men ota-onalardan bir narsani iltimos qilamanki, mana shu kelajakda mana shu ajrimlarni kamaytirishni, ajrim bo'lmasligini so'rab qolaman. Farzandlarini bo'sh vaqtlarida qattiq nazoratga olishini, bolalarni biz tarbiyaga olsak, mana shunday jinoyatlarni oldini olgan bo'lardik.
Bundan tashqari jinoyatchi 2020-yil 3-dekabr kunidan 4-dekabr kuniga o'tar kechasi Qarshi shahri Otchopar mahallasida joylashgan fuqaro Samadov Sirojiddinga qarashli Marhabo nomli choyxonasiga kirish qismida joylashgan barning derazasini buzib, u yerdan 30 dona 120 ming so'mlik Orbit saqichlari va jami 700 ming so'mlik tamaki va 380 ming so'mlik spirtli ichimliklarni, jami 1 million 200 ming so'mlik oziq-ovqat va nooziq-ovqat mahsulotlarini talon-taroj qilgan. Ushbu fuqaro umumiy hisobda o'zganing jami 5 million 700 ming so'mlik mol-mulkini yashirin ravishda o'g'irlagan. Hozirda jinoyat sodir etgan shaxsga nisbatan Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining 3-sonli ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Mazkur holat yuzasidan fuqaro To'xtayev Sherxon To'xtaoğlu'ga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Tergov harakatlari davomida aniqlanishicha, mazkur fuqaro muqaddam shu turdagi jinoyatlarni sodir etib, sud tomonidan unga tayinlangan ozodlikni cheklash jazosidan hamda ochiqqa qoldirilgandan, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilmagandan, o'ziga tegishli xulosa chiqarmasdan yana ijtimoiy foydali mehnat bilan shug'ullanish o'rniga, balki qasddan jinoyat sodir etish yo'liga kirganligi bois hozirgi kunda unga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoq tanlanib, tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Marg'ilon shaharchasida istiqomat qiluvchi ikki mahalladosh bir-biri bilan arzimagan gap-so'z ortidan janjallashib, mushtlashishgacha yetib bordi. Eng achinarlisi, jabrlanuvchi boshi bilan yerga urilishi natijasida og'ir tan jarohati olib, voqea joyida vafot etadi. Aybdorga nisbatan Jinoyat kodeksining 104-moddasi tegishli bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Quvatuvonda sodir etilgan jinoyatda ham sovuq qurollardan foydalanilgan. Fermer xo'jaligi dala maydonida ayblanuvchi arzimagan kelishmovchilik sabab ikki nafar shaxsga o'zi bilan olib kelgan oshxona pichog'i bilan og'ir tan jarohati yetkazgan. Ushbu shaxsga Jinoyat kodeksining 104-moddasi 2-qismi tegishli bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Rahbar va xodim o'rtasidagi masofa lavozim ko'rsatkichlaridan kelib chiqib, o'zaro hurmat asosida shakllanishi lozim. Aks holda subordinatsiya yo'qolishi natijasida turli ko'ngilsiz vaziyatlar yuzaga kelishi aniq. Ana shunday holat Samarqand viloyatining Samarqand tumani yer tuzish va ko'chmas mulk kadastri davlat korxonasida sodir bo'ldi. Unda rahbar o'z xodimini kaltaklagan. Muxbirimiz holat yuzasidan o'tkazilgan sud ishi bo'yicha xabar beradi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 206-moddasi hokimiyat yoki mansab vakolati doirasidan chetga chiqish deb belgilangan. Mazkur moddada ko'rsatilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanayotgan sudlanuvchi o'z xodimini haqorat qiladi va kamiga unga kuch ishlatib kaltaklaydi. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand tuman sudida ko'rilayotgan ishga Davron Nurullayev raislik qilmoqda. Ish hujjatlariga ko'ra sudlanuvchi yer tuzish va ko'chmas mulk kadastr davlat korxonasi rahbari, jabrlanuvchi esa shu xona xodimi bo'lib ishlaydi. O'sha kungi voqeani jabrlanuvchi shunday eslaydi. Men kabinetimda edim, o'shada xabar qilmasdan bu kishini qarab o'tirdim. Shu bu kishi kelib mas bo'ldi. Meni xizmat olib borayotgan ishxonaga kelib, meni hech narsa demasdan avtomobil taxtaga tushirib, o'sha oldindan shaxsiy xabar bor. Yok, bulmadım. Yine kudurak. Yok. Kelişmançılık. Yok, kelişmançılık bulmadım. Sudda tomonlarning fikrlari guvohlarning ko'rsatmalari tinglandi. Ish faoliyatini olib borish jarayonida ichki xodimlar bilan to'g'ri muomalada bo'lib, sog'lom muhitda normal faoliyat tashkillashtirib bilish kerak. Xodim har qanday xato kamchilik qilganda qonunda belgilangan tartibda javobgarlikka tortish, me'yori hujjatlarga asoslanib yoki nizom yo'riqnomaga asoslanib mehnat qonunchilikda belgilangan tartibda javobgarlik masalasini muhokama qilish mumkin. Lekin-da o'zini qattiq harakati bilan emotsiyaga kirishib, unga jismoniy ta'ziq o'tkazishga haqqi yo'q. Shu yuqoridagi holatni inobatga olib, sudlanuvchiga nisbatan Jinoyat kodeksining 206-moddasi 1-qismi bilan jami uzul kesil 3 yil muddatga muayyan huquqdan mahrum etish, ya'ni mansabdorlik va moddiy javobgarlik lavozimlarda ishlash huquqidan mahrum etish jazosi tayinlandi. Ayrim odamlar firibgarlarning yolg'onlariga chuv tushib, aldanib qolishayotgani bor gap. Aldovlarni anglab yetgan yurtdoshlarimiz esa huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilishga majbur bo'lishyapti. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan lavha shu haqda.
Yunusobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i nomiga fuqaro Aliyeva murojaat qilib, firibgarlik jinoyati qurboni bo'lganini ma'lum qilgan. O'z arizasida Dilshod ismli tanishi undan Yunusobod tumani 17-mavzu 26-2-xonadonda bo'la turib, Aliyevaga tegishli bo'lgan Spark rusumli avtomashinasini boshqarib, evaziga benzin quyib kelish sharti bilan mashinani olib, mazkur mashinaning yukxona qismida bo'lgan bir dona zaxira g'ildiragini Yunusobod tumani Sayram nomli avtomashinalar ehtiyot qismlari bilan savdo qiluvchi bozorga olib borib sotib yuborganligini va unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur jinoyat ishini ish yurituviga olgan tergovchining ma'lum qilishicha, Dilshod ismli shaxs Spark rusumli avtomobilga o'rnatilgan pultni 150 ming so'mga sotib yuborib, pullarni o'z ehtiyojiga ishlatib yuborgan. Zapravkaga qilib kelib, siz o'tirib turing deb shun bilan uyga tashab, mashinani olib chiqib ketdi. Telefon qilmadi, siyazga chiqmadi umuman. Keyin men xavotir oldim va murojaat qildim. Menga topib berishdi mashinamni. Yordam berishgan uchun katta rahmat. Avtoulovni odatda 2-3 soatga so'rab turardim, berib turardi. O'sha kuni mashinani so'ragan vaqtimda berdi. O'sha orada men mashinasidagi bo'lgan intabaski balonini va majigar pultini ham pul zarur bo'lgan uchun yechib sotib olgandim. Bu Dilshodning so'nggi jinoiy harakati emas edi. Jabrlanuvchiga tegishli bo'lgan bahosi 1 million 800 ming so'm turadigan mobil telefonni ham ishlatib turish sharti bilan olib sotib yuboradi. O'zimni azincha muammolarim borligi uchun undan olgan telefonimni sotib shaxsiy o'zimni manfaatim yo'lida foydalanardim. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, mazkur jinoyat ishida gumonlanayotgan Dilshod ismli shaxs oxirgi marta jinoyat ishlari bo'yicha Guliston shahar sudi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandi bilan aybli deb topilib, 1 yil 8 oy 21 kunga axloq tuzatish ishlariga jalb qilingan. Ammo o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deb shunga aytsalar kerak. Yetkazilgan zararlarni hammasini qoplab berish choralarini ko'rib harakat qilib beraman. To'g'risi o'sha muhtojligim uchun shu ishni qilgandim. Men qilgan ishimdan pushaymonman. Mazkur holat yuzasidan Dilshod ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilgan. O'tkazilgan dastlabki tergov harakatlari natijasiga ko'ra Dilshod ismli shaxs muqaddam sudlanganligi, jazo muddatini umuman o'tamaganligi, sudlanganlik holati tugallanmaganligi sababli unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-moddasi 3-qismi B bandi bilan ayb e'lon qilinib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. TikTok tarmog'ida turli mavzudagi videolarni uchratish mumkin. Ammo ayrim hamyurtlarimiz qaltis videoroliklar orqali mashhurlikka erishishni maqsad qilishmoqda. Natijada jamoat tartibini buzish, yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga amal qilmaslik kabi holatlar uchrab turibdi. Xususan avtomobilda qilingan tryuk ma'muriy javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ldi. 10 yanvar kuni tarqalgan videoda 2 nafar yigitlar yo'l harakati qoidalarini buzib, qolaversa inson hayoti uchun xavfli bo'lgan harakatlarni bajarib tasvirga olishgan va keng ommaga taqdim etishgan. Mazkur video tagida ko'plab yurtdoshlarimiz bularga chora ko'rilarmikan tarzida sharhlar qoldirishgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan ushbu yoshlar topilib, ular bilan suhbat o'tkazilganda TikTokerlardan biri oliy ta'limning 3-bosqich talabasi ekanligi ma'lum bo'ldi. Ben bu işi 10 yanvar günü ortağım bilen Yangi Toshkentning oldidagi ko'chada amalga oshirganmiz. Yani bizani maqsadimiz TikTokdagi trendlarni amalga oshirish bo'lgan. Biz bunu xatoligini bilsak-da, lekin shu ishni qilganmiz, lekin bu ish qilganimizdan afsusdamiz. Mazkur ijtimoiy tarmoqdan bugun har kim o'z qarashlaridan kelib chiqqan holda foydalanmoqda. Yoshlar hattoki o'zlari bajarayotgan harakatlarning javobgarlikka sabab bo'lishini ham o'ylab ko'rishmayapti. Bunaqa taraflarni chuqur o'ylab ko'rmagandik, to'g'risini aytsam, bunaqa darajada tarqalib ketadi deb o'ylamadik. Ogohlantirishdan keyin o'chirib tashlaganmiz. Boshqa holatlar bo'lganda, aks holda do'stim tushib ketganda TikTok uchun arzurgili hol bo'lmasdi. Bu ishimizdan pushaymonmiz. Endi bu ish boshqa qaytarilmasligiga va'da beramiz. Shu videodan keyin biz shuni tushunib yetdikki, 1 millionta, 2 millionta podpis
prosnotr bo'lgan bilan o'zingizning hayotingizni xavf ostiga qo'yganingizga arzimas ekan. Biz shuni tushunib yetdik. TikTok blogerlarining mazkur xatti-harakatlari ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ko'ra javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ldi. İkkala nafar shaxslarga nisbatan jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan harakat qilganligi sababli ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 183-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, tuman jinoyat ishlari bo'yicha sudlarga chiqarilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Olmazor tuman sudining qaroriga asosan ikkala nafar shaxslarga nisbatan 3 sutka ma'muriy qamoq jazosi qo'llanilgan. Hurmatli TikTok ijtimoiy tarmog'i foydalanuvchilari, yangi kontent orqasidan quvib hayotingizni xavf ostiga qo'ymang. Unutmang, mazkur internet maydon foydalanuvchilari orasida voyaga yetmaganlar ham bor. Ular montaj qilingan videolarni tushunmasdan ushbu harakatlarni takrorlab ko'rishlari mumkin. Bu esa ularning hayoti va sog'lig'i uchun real xavf tug'diradi. Diqqat, qidiruv. 2004-yilda Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahrida tug'ilgan Ergashev va Pokiza Jamshid qizi 2021-yil 10-yanvar kuni taxminan soat 17:00 yashash uyidan noma'lum tomonga chiqib ketib, bedarak yo'qolgan. Alohida belgilari: bo'yi taxminan 150-155 sm atrofida, oqdan kelgan, o'rtacha gavdali, sochi va qoshi qora rangda. Egnida to'q ko'k rangli kurtka, oyoqlarida oq rangli ayollar krossovkasi va qora rangli orqaga ilinadigan sumkasi bo'lgan. Ergashev va Pokizani ko'rgan yoki u haqida ma'lumotga ega bo'lgan hamyurtlarimizdan 102 yoki quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringizni so'rab qolamiz. Vaziyat 24 dasturi orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.